Mana xola, telefon raqamingiz 95 50, shu universal katta 6,5 kilovatli motordan chiqarib yuboryapmiz. Mana bu yerda ikki xil setkasi. Bu mayda, bu irik. Mana bu mana motorni dokumenti, yangi motor qo'yib beryapmiz, рабочий biz. Bitta mana xashakda o'zida turibdi. Mana xashakniki. Hozir ishlatib ko'rsatib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana maydaligi. Guruch cho'pda, guruch cho'pda qilib mayda qilib berdi. Xudo xolasa mana ishlashlari yaxshi. Hammasi zo'r. Mana.